Geravami Koreyadagi eng qimmat balig'ini yegani. Ketdik. Javob beraman, bunaqa geravamini hali hech kimda ko'rmagansizlar. Nariga qarab tur, ishtonim kelib oling. Ana aytdim-ku, hali hech kimda ko'rmagansizlar deb. Xullas kiyimlarimni nari tezligida kiyib, Savonni ham kiyimlarini kiydirib qo'ygandim. Kariz qaynonam esa Nariga qarab tur, ishtonim kelib oling. deb qo'zilib bo'ladimi, qanaqa ishton kiyarkanlar desam, Kung Fu Pandani ishtonini kiyib olibdilar. Xullas bu geravama videoyimiz o'zbekcha, hindcha va Kung Fu pandacha bo'lib qoldi. Ishtonlarimizni kiyib olib, $80 baliqni paqqos tushirgani choyxonaga ketyapmiz. Men 9 yildan beri Koreyada yashab kelaman, lekin bunaqa qimmatbaho baliqni hali hech yeb ko'rmagandim. Eng qizig'i, bu baliqni yegani biz Seuldan tashqarida joylashgan kichkinagina qishloqchadagi oshxonaga keldik.